Assalomu alaykum, bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan aziz obunachilar, bormisiz, omonmisiz? Azizlar, hozirgi kunda biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Mustaqillik ko'chasida joylashgan Centrum Holidays o'zining rasmiy litsenziyasiga ega bo'lgan tur firmasining rasmiy ofisiga kelganmiz. Bu yerda biz sizlarga hozir umra narxlari qanaqa bo'lyapti, gastnitsalarning oraliq masofasi haqida hamda taomlari haqida, barcha barchasi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Buning uchun siz layk, подписка bosib, umraga bormoqchi bo'lgan yaqinlaringizga jo'natib qo'ying, azizlar. Biz video съёмка mizni boshladik. Xo'p, azizlar, hozirgi kunda 14 kundan iborat umra safarimiz. 14 kunlik umra safarida 2 kecha-yu 3 kunduz Madinada hamda 11 kun Makka Mukarramada bo'linadi, azizlar. Xo'p, undan tashqari gastnitsalarimiz 4 yulduzli gastnitsalar. Madinada esa 250-300 metr oraliq masofada, Makkada esa 800-900 metr oraliq masofada bo'ladi, azizlar. Madinada 2 mahal o'zbek milliy taomlari, Makkada esa 3 mahal o'zbek milliy taomlari beriladi, azizlar. Madinada Qiblatayn, Uhud tog'i, xurmo bog'lari hamda payg'ambarimiz ravzalariga sayohatlari ham bo'ladi, azizlar. Undan tashqari Makkada esa Sabr g'ori, Hiro g'ori, Jamorot, Mino, Muzalifa hamda bonusiga Qizil dengiz sayohatlari ham bor, azizlar. Bemalol ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling, o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob oling. O'zingizni joyingizni o'zingiz bron qilishingiz mumkin, azizlar. Xo'p, albatta ellikboshilarimiz tajribali, malakali ellikboshilar tomonidan olib boriladi, azizlar, xudo xohlasa. Xo'p, undan tashqari, azizlar, sizlarga qanday bog'lanamiz deydigan bo'lsalaringiz, ekraningizdagi raqamga qo'ng'iroq qiling. Agar uzoqroqda bo'lsangiz, WhatsApp, Telegram orqali qo'ng'iroq qilsangiz, biz aloqaga chiqamiz. Qanday to'lov qilaman deydigan bo'lsangiz, Centrum счёт raqamlarini beramiz va o'zingizga yaqin bo'lgan bank ofislaridan bemalol счёт larni to'ldirishingiz mumkin. Albatta, chekini ko'rsatasiz hamda загран pasportingizni ham tashlashingiz kerak bo'ladi, azizlar. Agar ofisimizga keladigan bo'lsangiz, ofisimiz Marg'ilonda, O'ramda joylashgan. Bemalol Centrum rasmiy kassalari bor. O'sha yerga to'lov qilishingiz mumkin, azizlar. O'zbek so'mida, naqdda. Azizlar, albatta загран pasportingizni olib oling. Azizlar, hozirgi kunda reyslarimiz haftaning har seshanba kuniga Toshkent Jidda yo'nalishli reyslarimiz bor. Haftaning har chorshanba kuniga esa Farg'ona Jidda yo'nalishli reyslarimiz bor, azizlar. Undan tashqari to'lovlarimiz qanday bo'lyapti? To'lovlarimiz narxi 1050 dollardan belgilangan. Agar siz Oliyjanoblar YouTube kanali a'zo tomonidan chiqadigan bo'lsangiz, chegirma qilib beramiz. Agarda 7 kishidan oshiq bo'lsangiz, chegirma ustiga chegirma qilib, yana chegirmalar qilib beramiz, azizlar. Centrum Holidays firma tomonidan, tur firmasi tomonidan yostiqchalar hamda kamzilcha hamda sumka va bejiklar beriladi, azizlar. Bularning barchasi siz Farg'ona aeroportidan boradigan bo'lsangiz, Farg'ona aeroportida, Toshkent aeroportidan boradigan bo'lsangiz, Toshkent aeroportida beriladi, azizlar. Video съёмка miz yoqqan bo'lsa, layk, подписка bosib, umraga bormoqchi bo'lgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Agarda o'zingizni qiziqtirayotgan bizdan tashqari savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. O'zim aloqaga chiqib, savollaringizga javob beraman, azizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, o'zingizdan ehtiyot qiling.